Ayni davrda O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligiga qarashli bo'lgan Jizzax shahri markazida joylashgan Ishga marhamat mononarkazdamiz. Bu yerda bir vaqtning o'zida 622 nafar yoshlarimizga 22 xil kasbga o'qitilib, 5 ta tildan darslar o'tib boriladi. Bu yerda yaratilgan sharoitlar juda ham shinam, ixcham va chiroyli deb aytish mumkin. Buni hammasini hozir siz o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Qani ketdik.